Labbay, oyijon. Bir hafta mazza qilib yurdingiz yangi kelin bo'lib, indamadim. Lekin endi noldan ishlarni o'rgataman, lekin uni yomon qaynona basman. Xo'p, bo'ladi, oyijon, siz nima desangiz shu. Kelin, mabodo molga o'xshab o't po't yemaysizmi? Yo'q, nima unaqa deyapsiz? Nima, o't bir haftadan beri yotibdi mana yerda, lekin men yomon qaynona basman. Tozalab qo'yaverasizmi? Ha, kelin, hamma joyda haromlayapsiz. Bunday uvolgarchilik qilmang. Birinchi suvni pasaytiramiz. Keyin bunday qilib qisib, qisib, qisib sepamiz. Oyijon, qisib sepyapman-ku. Menga unaqa gapirmang. Sizni foydangizni o'ylab gapiryapman. Yomon qaynona basman. Men qising, seping. Kelin, nima ovqat qilmoqchisiz? Xonim qilmoqchi edim, oyijon. Xonimni oyingiznikiga borganda qilaverasiz. Bugun do'ppidagina qilib osh qilasiz. Bir mazza qilib yeylik. Voy, adashib ketdim, mosh ekan-ku bu. Endi qarichilik, to'g'ri tushunasiz. Voy, bu aralashib ketdi-yu, kelin. Bir ajratib olsangiz bir, a? Aralashib ketdik, oyijon. Ajratib olasiz-da, qiyin ish emas u. Hali men qaynonalik qilmadim, lekin men A, bilaman, siz yomon qaynona bassiz. A, shunaqa. Tozalang. Voy, tilla baliqcha, yana cho'milib chiqdingizmi? Shu bitta sochga hamma joyingizni artib, sochingizni ko'rib olganingizni qarang. Uyaltirmang. Зато man cho'milayotganimda suvni tejab, qisib, qisib cho'mildim. Ha, молодец. Endi har kuni cho'milavermasdan bir oyda bir marta qisib, qisib ishlating suvni. Qani, bir massaj qilingchi. Chumol yuryaptimi orqamda? Massaj qilishni ham bilmaydi. O'tiringchi, oyingiz o'zi nima o'rgatgan? Tavba qildim, befarosat. Mana bunday qattiq qattiq massaj qilib, keyin bo'yinda ham massaj qilish kerak edi. Keyin shu payt odam mazza qiladi. Kelin. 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 Assalomu alaykum. Ha, bolam, keldingmi? Ye? Nima bo'ldi bunga? Biz kelin bilan banka bekitamiz deb o'rmonga boruvdik. Qo'zi qorin terdi, keyin bizni bo'ri quvladi, tulki qitiqladi. Xullas, bolam mana o'ziga kelmayapti. Ha, o'lay, qo'rqitib yubording. Ko'rdingmi? Meni o'rnimda boshqa.